Hurmatli deputatlar, kelishib olsak, reglament bo'yicha tanaffus e'lon qilishimiz kerak. Nima qilamiz? Soat 3 da davom ettiramizmi yoki hozir tugatamizmi? 1 2 3 da 4 ta asosiy masalamiz qoldi. Nima deysizlar? Hurmat soati tushdan keyin soat 16 da bo'ladi. Hozir bitta yo'li bor. Hozir tanaffus qilmasdan tugatishimiz mumkin. Yoki umuman tanaffus qilib soat 3 da davom ettiramiz va undan keyin hukumat soati. Qani kimdan Sharofiddin Hakim so'z sizga, qaysi birini qilaylik? Qaysi birini nima? Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. Menimcha hozir davom ettirib oxiriga yetkazsak maqsadga muvofiq bo'lar. Keyin yig'ilishga ham tayyorgarlik ko'radi. Rozimisizlar, kimda kim hozir yig'ilishni davom ettirishga rozi bo'lsa ovoz berishlarini so'rayman. Necha kishi qarshi? Bir kishi betaraf. 15 kishi ovoz bermayapti. Qaytadan ovozga qo'yamiz. Qani? 15 kishi ovoz bermagan. Yo, zaldan chiqib ketganmi? Marhamat, qaytadan ovozga qo'yiladi. Hamma e'tibor qilib tugmachani bosinglar. Baribir qabul qilindi. Mana 22 kishi bo'ldi. Yo, tanaffus e'lon qilaylik. Tushunmadim. Davom etamizmi? Sherinov. Hurmatli spiker, men oldingi gal ovoz berganda ham yetarli ovoz to'planganda, ya'ni ko'pchilikka bo'ysunishimiz kerak, ko'rib chiqib davom etishimiz kerak demoqchi edim. Rahmat. Yo'q, men qaytadan ovozga qo'yganim 15 kishi ovoz bermadi degan chiqdi. Shuni bu ovoz bermadi degani qarshi degan aslida. Tagini aylantirib kelsa. Shuning uchun qaytadan ovozga qo'ydirdik. Alisher keldi. Hurmatli spiker, men roziman ishni davom ettirishga, lekin bitta narsani hisobga olishimiz kerak. 22 ta odam hozir kayfiyat bilan ishlamaydi. Shuning uchun tanaffus e'lon qilsak nima deysizlar? Ya'ni ko'pchilikni ovozini nima qilmaylik? Chunki kelgusi qonunlarimiz ham rozi qonunlar, 22 kishi bunga albatta o'z munosabatini qanaqa bildirishni hech kim kafolat bermaydi. Shuning uchun ko'pchilikni fikrini e'tiborga olamiz, lekin tanaffus e'lon qilaylik. Soat 15 gacha tanaffus.